Kommentariyada yaqinda turmushga chiqish kerak bo'lgan dugonalarni belgilab qo'yinglar. Mana shu atirdan 2-3 kishiga подарка qilib 18+ feromon, 100% результат i bo'ladi. Bu atir aynan yigit va erkaklarni ko'nglini olish uchun yaratilgan женский parfyum. Original atir sepadiganlar uchun bu именно original varianti. Tanlovda adashmanglar, buni Turkiya va Xitoy variantlari ham mavjud. Bizdagi esa 100% Dubay varianti. Aynan shu atirning 18+ feromonli intim vazelinlari. Buni hidiga alohida to'xtalmasam bo'lmaydi. Juda nozik, notalari кислый сладкий hidlar bilan boyitilgan. Umuman me'daga tegmaydi. Bir tomchi surtganinglarni o'zida yuvmaguninglargacha hidi saqlanib turadi. Keyingi набор ga qo'shadigan narsam intim zonalarni maksimal oqartirib beruvchi Laser White'dan Tailand mahsuloti bo'lgan intim sovunlar. Ichidan o'zini mana bunaqa toraytiruvchisi ham chiqadi. Bittasini effekti bir haftaga yetib beradi. Originallari QR kodlariga ega, qalbakilardan esa ehtiyot bo'ling. Keyingisi esa 18+ гель для душ. Vau, qizlarjonlar, 500 mg hidini buni. Bunga cho'milib chiqqaninglardan keyin, sizlardan keyin hammomga kirgan insonning boshi aylanib, hidiga mast bo'lib qoladi. Buni ham har xil hidlilari bor. Вкус inglarga qarab tanlashib beraman. Aksiyadagi original набор larimiz soni cheklangan. Buyurtmangizni shaxsiydan qabul qilamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor.